Faqat xalq uchun ishlayapsiz. Faqat xalq uchun. Gap 10 yo'q. paket olganga 1 paket bonusi bor. Juda ko'pchiligini inobatga olgan holda qayerda sizlar, qayerda sotasizlar asosan degan insonlar uchun bugun mana Kosonsoy kelganmiz, ya'ni masjidni eng katta masjidni yonidamiz. Bu yerda har xil choylarimiz bor. Videolarimizda ko'rsatib kelyapmiz. Asab tinchlantiradigan, davleniyani tushiradigan, sahrni normallashtiradigan har xillarimiz. Choyxona choyimiz, zira choylarimiz mana bu yerda hattoki damlab ham qo'yamiz. Kelib turib ichib ta'miga bexijolat kelib aytishingiz mumkin. Albatta biz sizlarni mana ko'rayotgan insonlar bo'lsa, dillerlarni, viloyat bo'yida dillerlarni chorlab qolamiz. Bemalol aloqa chiqarishlar nomerlarimizga va qayerga mana shu vodiy bo'ylab dastavkalarimiz ichida. Agarda vodiydan tashqari bo'lsa, bemalol bizga aloqa chiqsanglar, kelishgan holda Xudo xolasa yetkazib beramiz. Va undan tashqari mana bu yerda kilogrammlik 15 ming so'm praynik haqiqiy ilgarigi Sovetskiy Soyuz paytda qilingan ko'rjiklarimiz. Mana eng yaxshi ko'rjik. Men o'zim tatib ko'rdim, haqiqatan zo'r. Bunisi ham zo'r, bunisi ham yo'q. Praynikini ham boshqasi. Nima uchun bu 1 kilosi 15 ming so'm? Aksiyada Aksiyami? yesin. Xalq yesin, ta'mini bilsin, ha. Ta'mini bilsin. Faqat xalq uchun ishlayapsiz. Faqat xalq uchun. Gap 10 yo'q. paket olganga 1 paket bonusi bor. Ana 10 paket olganga haqiqatan bonusi bormi? Bonusi bor. Yo'q, faqat juma paytidami? Yo'q, har doimmi? Har doim 10 paket olganga 1 paket bonusi bor. 1 kilo chiqmasa bekarga. Bekarga. Gap yo'q. Mana 1 kilosi 15 ming so'm deb yozib qo'yganlar. Kelaverasizlar. Biz hozir paytda shu Kosonsoyning eng sentrida, ya'ni masjidni yonidamiz.